Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan BYD Han haqida gaplashamiz. 4ta vidushi, Honda, BMW, Volkswagen, Mitsubishi, tulpor, svetoforni, ana sariq chiroqi yonib turibdi deb o'ylaysizlar. Mashinani jinnisi deydi-yo, o'ki mana mashi bo'ladi. Garimdori deymizmi, bizani endi tilda garimdori. Bonusiga shundoq berib yuboriladi. Bitta gazni bosganda orqaga shundan yopishtirib qo'yadigan joyi deb mana mashi. Assalomu alaykum deb ertalab kutib oladi. Toshkentda nomer adini bo'lasiz. Audi sistema o'tdi, to'yxonani o'tga ko'chirib qo'ygan. Avtotuningni o'kan borlar-yu. Mani ustoz blogerim. Ikkini o'zini olib turib, bemalol o'z rulda o'tirib ketsangiz bo'ladi-da. Hali chiqmagan xitoylilar o'ylab topmagan mashinalarni bemalol olib kelib berishligi ham mumkin. Ko'chada bir-biriga qichoq qilib, shashka-pashka qiladigan okalarim uchun BYD Han'ni men tavsiya qilaman. Nimaga deganda, bunda bilasizlarmi hozir 4ta vidushi keyin 650 km bemalol yuradi. Bitta gazni bosganda orqaga shundan yopishtirib qo'yadigan joyi deb mana mashina. Dizayni keladigan bo'lsa, basharasi polni yo burgut deyman, yokida akula deyman. Bemalol nimaga buni gapni aytsam bo'ladi, basharasi apris basharalardan bo'ladi, ya'ni sekin kelib turib yo'q bo'lib qoladigan mashina mana mashina bo'ladi. Xo'p, buni ko'ziga keladigan bo'lsa, ko'zida 3ta optika ko'rinib turibdi. 4-inchisi kichkina, bu kichkinasi o'ngga yoki chapga qayalganligi chap yo o'ng obzorni olib berish uchun. Pavorotniklar okalar, bu pavorotnimiz ham pavorotnik bor-ku. Svetoforni ana sariq chiroqi yonib turibdi deb o'ylaysizlar. Endi orqa dizayneriga kelamiz. Orqa dizaynli kesu mana garimdori deymizmi, bizani endi tilda garimdori. Mana bu yerda o'sha eski o'zini yonib turadigan farasi bir ana videoda ko'rsatib qo'yamiz. Okalar buni orqasini qaranglar. Orqamiz ham orqada. Bagajiga keladigan bo'lsa, bitta minus tarafi. Endi buni minus deb ham bo'lmaydi, lekin o'zini optimalli variant uchun chiqarilgan. Sal kichkina bagajni ekan. Okalar bu zavodskoy poliki bilan kelyapti, bonusiga shundoq berib yuboriladi. Bundoq bo'lsa, yana qaytib joyiga yopiladi. Endi mana buni qaranglar buni. Biznesmen okalarimga men tavsiya qilardim bu narsani nimaga. Shundoq kelasizlar. Kimdir assalomu alaykum deb ertalab kutib oladi. Shunda o'tirasiz. O'tirish ham bemalol. Endi Mamatga qo'yib qo'yasiz telefonni, okay. Bu yoqda o'zingiz soqqali dvijenalaringizni qilib o'rasiz. Audi sistema o'tdi, to'yxonani o'tga ko'chirib qo'ygan. Mana buning tikilishini qaranglar, rombikuy. Okaylar menga vashi yoqib qoldi. Xo'p, nima desam bo'ladi, anu avtotuningni o'kan borlar-yu. Mani ustoz blogerim. Ano, mashinani jinnisi deydi-yo, o'ki mana mashi bo'ladi. Bu yerda dizaynni qarasanglar, nimaga bu savol berishadi? Endi ko'pchilik bizga savol berishyapti. Nimaga bu bunaqa sal ani qichuroq dizaynda, bir-biriga qichimi dizaynda bo'lgan? Chunki bu shamolni kuchini kesishi, aerodinamika deymizmi, nima deymiz, shu fizikadan. Okalar, buni popog'iga qaranglar, Michelindan 19 razmerli popog'ini qarang. Diskani o'zi ham mushni ekan. Mana bularni qarang, vashi. Tormoz sistemasi ham shunda bosib, shunda yopishtirib qo'yadi. Xo'p. Orqa dizaynni ko'rdinglar. Endi bu old dizaynni aytdi. Voy, okay. Birodam, buni qarang. Ma'lumot sifatida aytib o'taman. Bu mashinani Audi, BMW ni dizayneri ishlab chiqarishga yordam bergan. Ya'niki, bu dizaynni o'ylab topotganda qatidir Audi niki, qatidir BMW nikiga o'xshashib ketadi. Bismillahir rahmanir rahim. Okele vashi ku bu. Okele buni dizayn salonni vashi bombasi. Nimaga men bejiz aytmadim? BMW bilan Audi ni dizayneri ishlab chiqargan deb. Qaranglar okalar, mana tarpetkadan keladigan bo'lsa, BMW-da ham xuddi shunaqa ochiladi. Boshqa avtomobillarda ham bo'lishi mumkin, lekin men aynan BMW-da birinchi ko'rganman. Xo'p, keyin polni Mamat karbonovi okalar, sizlarga bitta anaqa kommentariyada yozib qoldiringlar. Masha karbonni nima deyiladi yoki bu karbonmi o'zi, karbon emasmi? Bitta nima deyilishini kommentariyada yozib qoldiringlar. Xo'p, tarpetka qismiga keladigan bo'lsa, oldini yarmi tarpetka ekan o'zi. Mamatlari diodi o'zini yonadigan akoprintini bor ekan. Xo'p, bu yonishlarini qaranglar, okalar, vashi. Ko'k qilsanglar ham bo'ladi, rangini o'zgartirsanglar ham bo'ladi. Bu yoqda ikkita chetidan dizaynni o'ziga ahamiyat beringlar. Har bitta mana rombikiga, har bitta rombikiga mana yurib tepaga beradi.
Mam ortada kolonka bor. Akustikasi vaqshi zo'r. Ruliga keladigan bo'lsa, cruise control deysizmi? Misol uchun, avtopilot deysizmi? Ro'paradan kelayotganda bu bilmay qolishingiz mumkin. Avariyali situatsiyani oldini oladigan tizimlarigacha mana shu yerda mavjud. D-pilot qilib qo'yibdi. Yana bitta narsa, okeli. Men tushunmaydigan narsammi? Sizlardan, obunachilardan, ustozlarimdan so'rashga harakat qilaman. Rulda D-pilot deb qo'ygani nima? Yoki bu oddiy ma'no bildiradimi yoki bu so'zmi prosta? Shu qanaqa nimaligini kommentariyada bir javobini qoldirsanglar xursand bo'lgan bo'lardim. Tepa qismiga keladigan bo'lsa, udobni mikrofon qo'yib qo'yilgan. Bu yoqiga ham, yo'lovchiga ham airbaglar hamma yoqda bor. Ya'niki har bitta stoykada xavfsizlik misol uchun eng vishiy darajada. Sideniyalari yoki tarpetkalari ham hammasi kojinli bir-biriga nima desam bo'ladi. Ruslarda aytadi-ku, o'zbeklarda uyg'unlik bir-biriga safpadjat qilib qilingan narsa. Bir-biriga uyg'unlik qilingan narsa. Xo'p, endi sideniya qismiga o'tadigan bo'lsak, sideniya qismiga keladigan bo'lsa, eko koja, abduv, podagrev hamma narsasi bor. Bu sportivni sideniya deyiladi. Misol uchun o'tirganda ham bemalol shashka-pashka o'ynayotganingizda ham bemalol o'zingizni uverenlik his qilasizlar. Bitta videoda ko'rsatib o'tib ketiladi. Bu biznes klassga ham tortib ketadi bu mashina. Ya'niki, bu yerda o'zida upravleniyasi hammasi sensorni, misol uchun bitta monitori bor, bu yerda ham monitori bor. Ikkinchi sideniyalarni orqasidan hozir ko'rsatib o'tamiz. Vabshe bomba. Bu yerda kichkinagina karmoshka xolodilnik desa ham bo'ladi. Bemalol endi bu yerni qaraylik. Bemalol. Bu yerga qo'yib turib, bemalol yo'lga qarab, o'zingizlarni shopiringlarmi, ishchilarmi, o'sha bilan gaplashib ham ketsanglar ham bo'ladi. Yoki orqaga akalar orqaga 2 bilan 3mi yoki 2ni o'zini olib turib, bemalol o'zingiz rulda o'tirib ketsangiz bo'ladi-da, shunday zapal bo'lib qolmaslik uchun. Eshigiga keladigan bo'lsa, eshigini yana bitta eslatib o'taman. Karbonli, ekokoja, rombikli tikilgan. Bu choklarni qaranglar, o'ki bitta xato ham topa olmaysizlar. Bu nima tikkan? Robot tikkanmi, odam tikkan bilmayman. Lekin xitoyliklar boplab tashayapti. Bu narsani tikib tashayapti. Oxir payt tikib o'zimizdan tikib qo'ymishmiz deb. Endi qaranglar, o'kilar. Bitta narsani aytaman. Bu narsaga Audi'ni anaqasiga dizayniga o'xshab ketadi. BMW'niki bunaqa bo'lmaydi. Audi'nikiga xromovi mana bu upravleniyalarni qaranglar, o'kilar. Bo'ldi. Bu yerdan bagaj otsanglar ham bo'ladi. Dinamikasi xuddi Audi'ning sistemasiga o'xshaydi. Sideniyasi ana pametda mana bitta xitoycha bir ma'noda yozib qo'yibdi, shuni o'rniga o'rusi yozib qo'ysa bo'ladi, o'zbekcha yozib qo'ysa bo'lar edi. Lekin unaqa qilishmagan. Xo'p, mashinadan tushish ham bemalol. Oldin bilasizlarmi, o'kalar bitta mashinada muammo bo'lardi. Ya'niki, mashinadan tushib chiqayotganingizda parok qismi, misol uchun, kir bo'lib ketadi, qanaqa dog' bo'lib ketadi, tuflingizni poshnalari tegib ketadi. Endi hozir mashinasini oldini olish maqsadida, mana eshik yopilganda yoki eshik ochilganda iloji boricha parok qismi uklon darajada chiqariladi. Hozirgi avtomobillarga ahamiyat bersanglar bo'ladi. Mana mana shu yerdagi turgan salondagi polni power banklarga hammasiga ahamiyat beringlar. Mana mana mashinaning oti nima ekan? Bu geometri. Mana bu geometri, mana algebrani mashinalarning hammasini parogi ham xuddi shunaqa chiqyapti. Shu narsaga o'zingizlar uchun bitta ahamiyat berib qo'yinglar. Oxirgi payt hamma mashinalar shunaqa chiqyapti. Xo'p, yana buni dizayni ekanman. Zavodskoy parktronik. Hamma yoqda bor. Keyin butki yana nimalar qo'shib qo'ysanglar bo'ladi. Nima qo'shiladi bu mashinaga? Yana nima qo'sha olasiz? Faqatgina bitta spoiler qo'shasiz. Shuni misol uchun benzinni qo'yasiz, ikkini o'tkizasiz, podarkasini berasiz, ketdingizda shun bilan Amir Soymi ham nima u anu topoliga qarab, Amir Soyga qarabmi ketaverasiz. Endi mana bu narsani qaranglar kelin. Mashinani kapotini qarang, kattaligini. O'kali buni kapotini ochishini qaranglar. Akulatsan bekorga emas-ku, qaray, yutaveradi-yu, hamma yoq ochildi-yu, oldi polni ochildi, ko'tarildi. Mercedes-da bo'lardi shunaqa narsa. Endi bu yoqda bu narsa ko'rsataman deb ochuvdim. Buning uchun bitta institutga tushish kerak ekan-da, mana zaklopkalarni olish kerak ekan. Qaranglar, mana mashinada ham xitoyliklar bir akkuratni narsani qilganda, nimaga deganda, misol shamol kirib, chang kirib, motorni ba'bir endi motoringlarni yuditirishingizga to'g'ri keladi keyinchalik. Ba'bir qatidan shamol kiradi, chang kiradi, shuni hisobini ham olishgan.
yo'kida nimaga mashina narsa qilinmoqda hozirgi kunda ko'p mashinalarga. Ko'p elektromobil bormi? Hozirgi kundagi chiqayotgan mashinalarga ko'p mashina narsa yopilyapti. Shuni ham bitta izohda qoldirib ketinglar. Soksiyalar ham mayli, men maza qilaman soksiyalar o'kalar. Mana obratni sokamanda. Xo'p, ketdi, buni yopamiz. Yopilishini qaranglar o'kalar. Shiq qilib qo'ydi, faqat chiq qildi. Endi mana mana shu BID'ni o'zini em bilmayman. Bu nima bu? Qan deganimni bilmayman. Men BID'ni o'zini em bilmayman desam, men bitta boshqacha em bilmayman. U odam rasmini chizganman. Nima qilgan? Xitoylik o'kalarim, men sizlarni sevaman. Endi qarang, o'ka, bitta narsani ko'rsating. Misol uchun ketyapsiz. Tabloga chalg'imayapsiz. Labovoyni galogrammi sizga tezligingizga kerakli informatsiyalarni ko'rsatib turadi. I keyin o'kalar, lukni aytish esdan chiqibdi. O'kalar bu tom qismiga keladigan bo'lsa, tom yarmi qadar ko'chib ketadi. Polni tepangiz ochiladi. Agar sochingiz bo'lsa, sochingiz uchayib yuraveradi. Xo'p. O'kalar. Sochingiz kallami? Avvalda ketdi. Hozir operator o'kalarim o'kam gapirdilar. Sochi bo'lsa-chi, kal bo'lsa-chi dedilar. Kal bo'lsa shamol shundan silab-silab o'tib ketaveradi-da. Endi qaranglar, o'kalar, sizlarga bitta narsa aytib o'tib ketsam bo'ladi. Bu mashinani narxiga keladigan bo'lsa, yo'kida nalichada nima mashina kerak bo'lsa, bemalol pastdagi raqamlarga murojaat qilsanglar bo'ladi. Yana batafsil sizlarga mashinani agar qatini yana ko'rsatish kerak bo'lsa, shunisini obzor qilib beramiz. Mana operator o'kim, mana yuqorida ko'rsatib turgan mana hamma em bilaman, mana bitta Tesla, Mercedes, Audi, Toyota, Kia, Honda, BMW, Volkswagen, Mitsubishi, Tulpor, Honda, Audi, Kia yana. Nimaga bu yana bitta qaytarilyapti? Bu kattaroq ekan-da, bu jiplar bo'lsa kerak. Lyuboyini bizaga bu videoni olishda yordam bergan, yaqindan yordam bergan, ya'niki sharoit qilib qo'ygan, bemalol yo'dimagan har doimgidek YKR Finans avto saloniga rahmat deymiz kattakon. Sizlar bemalol Tesla, Mercedes mana shu turgan hamma emblemalar ko'rib turibsizlar. Undan tashqari bemalol lyuboy mashinalarni olib kelib beradi. Hali chiqmagan xitoyliklar o'ylab topmagan mashinalarni bemalol olib kelib berishligi ham mumkin. Faqatgina sizlar quyidagi raqamlarga murojaat qilib turib, menga mana shunaqa mashina kerak ekan deng, bo'ldi. Summasini aytamiz, to'g'ri keladi, shtirini sanaysiz, bo'ldi. Kutasiz, mashinangizni haydab yuraverasiz. Toshkentda nomer adini bo'lasiz.